Diqqat! Endilikda Mabetko kompaniyasi sizlarga dengiz suvo'tlaridan tayyorlangan tabiiy o'g'itlarini taqdim qiladi. Mobi C o'g'itimiz dengiz suvo'tlaridan tayyorlangan tabiiy o'g'it bo'lib, uning tarkibi bir qancha elementlardan iboratdir. Organik moddalar, tabiiy organik kislotalar, organik azot, kaliy va mannitol, betain, aliginat, oligosaxaridlar kabi qo'shimcha ozuqa elementlarini o'zida jamlagan o'g'it bo'lib, siz o'simliklaringizga ushbu o'g'itni bergan taqdiringizda o'simliklaringizning hosildorligi albatta oshadi. Ularning sifat ko'rsatkichlari yaxshilanadi. Mevalarning shakli kattalashadi, ularning pishish jarayoni va rang olish jarayonlari tezlashadi. Ushbu o'g'it juda ham kuchli antistress vositasi bo'lib, o'simliklaringizning hosildorligini oshiruvchi maxsus o'g'it hisoblanadi. Ushbu o'g'itlarimizning boshqa o'g'itlardan farqi shundaki, ular dengiz suvo'tlaridan olingan bo'lib, o'simliklarni issiq va sovuq turli xildagi stress omillaridan juda ham kuchli himoyalovchi o'g'itlar hisoblanadi.